28, 29. Oqqo'rg'onliklarga salom. Endi mana shu pulli o'yinimiz Oqqo'rg'onda ham davom etadi. Bu degani mana shu videoga like bosib, albatta obuna bosib qo'ygan bo'lsangiz, men sizni ko'rganimda pulli o'yin taklif qilaman. Ну, bu degani Bo'kada bo'ldi, endi o'yin bo'lmaydi degani emas. Bo'kada ham davom etadi va bu yerda ham o'yinni qilaveramiz. Demak, Oqqo'rg'onliklardan so'raymiz, obuna bosishganmi? Instagram ishlatasizlarmi? Assalomu alaykum. Instagram ishlatasizmi? Ну, 100 dollar yutisha olish imkoniyat. Obuna bosganmisiz? Buka.bekka. Va obuna bosmaganmisiz? Salom qizlar, Instagraminglar bormi? Ko'ring. Buka.bek. Aytganimdek bitta istisno qilaman и все, undan keyin уже uzr, guys. Ya'ni 60 ta pul bor va hozir buni o'sha pullar ichiga tiqaman. Aytgan son qaysinda chiqsa, o'sha pulni beraman sizga. Tushundingiz? Ichida 100 mingtalik, 200 mingtalik, 50 mingtalik ham bor. Birdan 60 gacha. 42. Чё-то yaqinga o'xshayapti. 1, 2, 3, 6, 27, 28, 29, 30, 30, 41, 42 va undan keyin 20 mingtalik. Do'stlaringizga ham aytib qo'ysangiz, ularni uchratganimda chiroyli o'yin qilib yuboramiz. Xullas, bu yerda ko'p yor ekan. Ko'rdinglar, yutib olish imkoniyatlari yetarlicha ko'p. O'shaning uchun mana shu videoni jo'natib tashlanglar do'stlaringga va mana shu videoga like bosinglar. Maslahat ko'rganimda obuna bosgan bo'lsanglar, mana shu o'yinda ishtirok etasizlar va nasib qilsa, mana shu 100 dollarni qo'lga kiritasizlar. Ana.